Shunaqangi shirin tug'ibsan bolamni. Kelin, qiynalmadingizmi? Og'riq bo'lmadimi? Ha, ozgina qiynaluvdim. Narkoz berishdi, oyijon. Nima? Narkoz oldingizmi? Hay, qaysi kalla bilan narkoz olasiz, a? Bitta kushansangiz paqi chiqib ketadi-ku. Endi bolaga ta'sir qiladi. Bola asabiy bo'lib qoladi. Yo, nimaga olasan narkoz? Kimdan so'rading? Hay sen do'mbog'im bolam. Yo'qol, ketishga bo'lyapti. Kap-katta ho'kizdek bola mana qilayotgan ishini qara. Yo'qol, boshqani uyiga bor. Odamlar chaqalog'ini Mercedes olib chiqyapti, mani Spark'da ham olib chiqasizlarmi? Tug'ilishimdan stress, stress. Manga zarurmi shuncha g'am tashvish? Yig'ishtir mehmon pehmoningni. Keladi, yuzimni ushlaydi, keladi, yuzimni ushlaydi. Boshqa narsa ushlasin. Ana, ta'sirini ko'rdingmi? Bolaga ta'sir qiladi devdimmi? Ya o'chiring, ya nima bu ya? Alla, bolam. Ya alla ya fonogrammami ya YouTube'da qo'yib yotibsiz. O'zingiz bilmaysizmi? Asabiylashma, bolam. Давай ayting o'zingiz. Alla ayta. Ya jim sovet ya ovozda ahvolini qarang. Sal tuxum yetmaydimi ovozga? Qandadan? Dada, bu yoq keng o'zingiz ayting, ya, mana ahvolni qarang. Ya onasi desa холодильник пустой, qorin ochman, nima yeyman dada? Nima yeyapsiz? Sifati pechenyasini yeyapman. Ana trendagi pechenemi? Ha, onam qo'lida eshitgandim. Zo'r ekan buni shirinliklari, ha? Ha, zo'r. Menga ham bitta bering. O'g'lim, senga bu mumkin emas-da. Mana, san sut ichgin, bolam. Yig'ishtiring ximikat sutni, o'zingiz ichasiz. Men onamni sutini ichaman. Ey, ola bitta sut bering, kayf qilib ichaylik. Давай, ye, qorin och deyapman man. Alla, toyjon. Uxladimi? Ketdik. Ketinglar, ketinglar. Uxlatib ketinglar. Mana yerda onasini emasin, chillali bola bir o'zi qolyapti. Sizlar ketinglar. Marhamat. Ishimni hal qilib berganingiz uchun rahmat, o'rtoq prokuror. Ishingizni hal qilganimdan xursandman, Sevaraxon. Voy! Dadasi? Kim bu? Fuqaro ishini hal qilib berdim. Ha, erkak kishi fuqaro yo'qmidi sizga? Ha, endi menga har xildan keladi, nima qilay? Erkak kishi bor joyiga borasiz-da, o'sha yerda ishlaysiz. Tushundingizmi mani? Boshqa ish toping, chiqing. Bo'pti. 95 600 mingga. У меня бак на той стороне, что ты прикинь? Bo'ldi, o'sha yoqqa tiqaman. Ha, dadasi. Ayollarni mashinasiga pistoletingizni tiqvoz. Ha, endi faqat erkak kishi haydamas ekanda, ayollar ham haydar ekanda Man mashina. sizga nima degandim? Faqat erkak bor joyda ishlaysiz devdimmi man sizga? Boshqa ish toping. Tushundingizmi? Идите отсюда. Bo'ldi, boshqa ish topaman. Assalomu alaykum. Shu oyoq kiyimni tikib bera olasizmi? Bo'ldi, чётко qilib tikib beraman. Ha? Nimani tikasiz? Ha, unaqasi yirtilib qolibdi, erinki tapichkasi, shuni tikib bering deyapti. Tikmaysiz. Erkaklarnikini faqat tikasiz. Boshqa ish toping, tushundingizmi? Jonga tegding san ham. Mang boshqa joyda tiktiring. Supur, supur. O'l rashk qilmasdan. Endi баклажка ing tez. Kechirasiz, akajon, мусор imni qayerga tashlasam bo'ladi? Yaxshi qiz, mana bu bakka to'king. Rahmat. Tushunmadim. Bu qiz o'zi biladi qayerga o'zini мусор ini tashlashni. A mani ishim shu, shuni ko'rsatish-ku ishim. Erkak kishi bor joyda ishlaysiz. Tushundingizmi siz mani? Boshqa ish toping. E, bundan boshqa yana qanaqa ish bor ekan, a? Bilmayman, toping. Otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Otasi o'lmagan kim bor? Ayollardan pul olmayman. Yo, olaymi? Yo'q, mumkin emas. Ochdan o'l unda. Olmaymiz, boringlar. Otasi o'lmagan O'lmagan Rashqing qursin san, rashqing. Onasi o'lmagan kim Нормально bor? ayt, ovozing ham yo'q sani bir. Aka, sizga bye bye bo'pti пока. Boboyim. Baba, tanışıyoruz. Bu benim aşkım, cigitim. Jigitim. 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 Nerdansan o'g'lon? Ovozda. Ovoz. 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 Nima bunaqa gapirishyapti? Ne yapıyorsun? O'tiriyorum. O'tiriyorum-ku. Anası. Alo, taşığım. Musofira bir palapartish choy bor. Bardak choy emasmi? Bir bardak çay var. Tamam dey. Tamam. Ashig'im. Alo. Ne yapıyorsun? Ölüyorum. Öldürün mü aka? Aşkım, çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk ne uyandı? Çocuk emas, çocuk bo'ladi. Salam alaykum abiylar. Çocuk diye bak. Benden de kimdir haber elecek mi? Tayin nam olur. Nima deydi? Tagin bo'pti ekan. Lala kutag'inglar. Lala ku. Lala ku. Lala ku. Ha, lalaku. Buni bolaga taqsanglar, tarlik borligini ham sezmaydi. Namlikni o'tkazmaydi, mazza qilib uxlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Ne yapıyorsun? O'ynayıyorum, o'ynayıyorum. Ko'ryapsanmi, o'tiribman. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bitta so'zni o'rgandingmi? Sen nima oilaviy o'tirib olib faqat turk serial ko'rganmisan nima balo? Men ketdim. Ne gidiyorsan? Ne gidiyorsun? Senden gidiyorum ne aşkım. Kusura bakma. Geçemiyorum.